Bugungi 16 dersimiz anorganik birikmalarning muhim bo'lmagan sinflari. Anorganik birikmalarning muhim sinflari oksidlar, kislotalar, asoslar, tuzlar edi. Ularni o'rganib chiqdik. Uyga vazifalarni bajargan bo'lishingiz kerak. Aks holatda orqada qolasiz. Bugungi mavzumiz anorganik birikmalarning muhim bo'lmagan sinflari. Bu sınıfka qaysi birikmalar sınıfı kiradi? Demek keltirib qo'ydik. Gidritlar, nitritlar, fosfidlar, arsenit, silitsit, stabilit, karbonit va boshqa sınıflar anorganik birikmalarning muhim bo'lmagan sınıfiga kiradi. Demek birinchisi gidritlar deganda nimani tushunamiz? Vodorodning -1 oksidlanish darajasi bilan ko'pchilik metallar bilan hosil qilgan birikmalariga gidritlar deb ataladi. Demak, kalsiy +2, vodorod -1 holatida biriksa, bariy +2 yoki kaliy +1 yoki alyuminiy +3 oksidlanish darajasida vodorod bilan birikmasiga alyuminiy gidrit bo'lish uchun, demak, vodorodning oksidlanish darajasi qat'iy -1 bo'lish kerak. +1 bo'lsa, u gidrit emas. Alyuminiy +3 birikmalariga 3 alyuminiy valentligi vodorodga, vodorodning biri esa alyuminiyga o'tish shart emas. Alyuminiy gidrit. Nitrit nima ekan? Nitrit biror bir elementning, bu kislorod, fluor, xlor emas. Biror bir davriy sistemadagi elementning, strontsiyning, ruxning, galliyning, magniyning, kaliyning azotli birikmasi, ushbu birikmada azot -3 bo'lish kerak. Bunday birikmalarga nitrit deyiladi. Metallarning azotli birikmasiga azot -3 oksidlanish darajasida kelsa, albatta metal musbat bo'ladi. Fosfid nima? Fosforning -3 oksidlanish darajasi bilan boshqa elementlar bilan musbat oksidlanish darajasidagi birikmasi ga fosfid deyiladi. Metal fosforli birikmalar ekan. Mana shularni sizlar bilan ko'rib o'tamiz. Demak, gidridlar. Gidridlar bu metallarning vodorodli birikmalari ekan. Masalan, kaliy +1, vodorod -1. Kaliy gidrid. Ikkalasining ham oksidlanish valentligi teng bo'lganda hech qanday indeks qo'yilmaydi. Kalsiy +2, vodorod esa -1. Vodorod oksidlanish darajasi kalsiyga, kalsiyning oksidlanish darajasi yoki valentligi vodorodga keladi desak ham bo'ladi. Kalsiy gidrid. Alyuminiy +3, vodorod -1. 3-1. Qisqasi alyuminiy gidridlarga ushbu birikma kirmaydi. Vodorod bilan oltingugurtning birikmasi kirmaydi. Sabab oltingugurt manfiy, vodorod musbat bo'lib qolgan. Ushbu birikma gidridlarga kiritilmaydi. Kislotalarga kiradi. Anorganik birikmalarning ikkinchi sinfi bu nitridlar. Boringki, natriy metal, azot -3 oksidlanish darajasida. Natriy o'zgarmas 1. 3 azotning valentligini natriyga, natriyning esa valentligini azotga qo'ysak, hosil bo'ldi natriy nitrid. Boshqa birikma yozib ko'raylik. Masalan, qo'rg'oshin +4 bo'lsin. Azot -3. 4 azotga, 3 qo'rg'oshinga. Qo'rg'oshin 4 nitrid. Ushbu moddaning nomi qo'rg'oshin 4 bul yozilishi shart. Nitrid bo'ladi. Magniy nitrid. Magniyning valentligi azotga, azotning valentligi 3 magniyga. Demak, magniy nitrit. Nitrit deb
metallarning yoki azotdan elektromanfiyligi kichik bo'lgan elementlarning azotli birikmasi ekan. Fosfidlar xuddi shunday hozirgiga o'xshaydi, azotli birikmalarga o'xshaydi. Unga misol keltiramiz. Litiy fosfid. Litiy 1 valentli plus 1 oksidlanish darajasiga ega fosfor minus 3 bo'lishi kerak fosfidlar tarkibida. Demak, bu litiy 3 ta atom bo'lishi kerak birikma tarkibida, fosfor esa 1 ta. Litiy fosfidining formulasi shunday, litiy 3 fosfor yozilar ekan. Qalay bilan hosil qilsin? Masalan, qalay plus 2 ham bo'lishi mumkin, qalay plus 4 ham bo'lishi mumkin. Fosfidi qanday yoziladi? Fosfidda fosfor minus 3 bo'lishi shart. Qalay 2 fosfidida qalayning valentligi fosforga, fosforning esa qalayga. Ushbu moddaning nomi qalay 2 fosfid. Keyingi modda qalay 3 fosfordan keldi 3 raqami, fosfor 4. Ushbu moddaning formulasi qalay 4 fosfid deb o'qiladi. Silitsidlar. Demak, silitsid bu kremniyli birikmalar, kremniyli birikmalar bo'ladi. Masalan, natriy 1 valentli plus 1, kremniy esa minus 4. Minus 4 nimani ifodalaydi? Minus 4 bu kremniyning boshqa atomlardan nechta elektron olishini ifodalaydi. Kremniy demak, birikmalarida 4 ta elektron olish xossasiga, silitsidlarda 4 ta elektron oladigan bo'lsa, natriy 1 ta elektron beradi. Buning uchun natriylar soni 4 ta bo'lish kerak. Natriy 4, kremniy yoziladi. Moddaning nomi natriy silitsid. Boringki magniy silitsid. Kremniyning valentligi 4, yoki oksidlanish darajasi 4. Magniyda plus 2, eng kichik umumiy bo'linuvchi va 2 va 4 raqami uchun 4. 4 ni 2 ga bo'lamiz. 2, 4 ni 4 ga bo'lamiz. 1. Demak, yoziladi. Magniy 2 silitsid. Tuzilishi kremniy magniyga bog'langan. Xuddi shuningdek, yana bitta magniy atomiga bog'langan. Arsenid. Demak, arsenid bu metallarning, ya'ni elektron manfiyligi mishyakdan kichik bo'lganlarniki. Aksincha, metal arsen mishyakning oksidlanish darajasi kichik bo'lishi mumkin emas. Katta minus 3, metal plus x. Bunda formula qanday yoziladi? Bu 3 ta metal, x miqdor mishyak. Unga misol keltiramiz. Masalan, alyuminiy arsenid minus 3 plus 3. Umumiy bo'linuvchi 3. 3 ni 3 ga bo'lamiz. 3 ni 3 ga bo'lamiz. 1, 1. Demak, alyuminiy arsenid bitta bitta atomdan iborat ekan. Bitta alyuminiy, bitta mishyak. Kaliy arsenid bo'lsin. Minus 3 plus 1. 3 qo'yilib yoziladi. Tuzilishi mishyak, kaliy, kaliy hamda yana kaliy atomlariga bog'langan tuzuk ko'rinishga ega. Stabinid. Demak, stabinid metallarning plus x oksidlanish darajasidagi surma bilan hosil qilingan birikmasi. Surma 5-chi gruppada joylashgan davriy sistemada 5-chi gruppa elementlari azot, fosfor, mishyak, surma, vismut. Eslang 5-chi gruppa elementlarini. Minus 3 plus 3 plus 5 birikmalar 0 oksidlanish darajalarini namoyon qilar edi. 5-chi gruppa elementlari 8-chi gruppa elementlariga tashqi qavatda 8 ta elektroni bo'lish uchun nechta elektron yetmaydi?
3 elektron yetmeydi, şunun için ham ular minus 3 oksidlanış derecesini namoyon qiladi. 5 tege 3 elektronla qo'shib olsa elektronları 8 ta ve tashqi qavat oktet 8 ta bo'lib to'ladi. Demek 5 grup elementlerini minus 3 oksidlanış derecesini namoyon qilishi bejizga emas ekan. Minus 1 3 3 x ko'rinishda yoziladi. Misol keltiramiz. Masalan magniy stabilit bo'lsin. Minus 3 ligi uchun plus 2 ligi uchun magniy stabilit deb nomlanadi. Yoki berilli stabilit deb nomlanadi. Yoki kali stabilit deb nomlanadi. Karbidlar. Karbidlarga e'tibor bering. Demak, uglerodning birikmalari. Karbidlar iki xil bo'ladi. Metanid hamda atstelinid. Birinci ikinci gruppadagi elementler aktiv metallar davriy sistemadagi. Natriy, demak kali, kalsiy, strontsiy, bariy, bir valentli mis, kumush elementleri atstelinidlarni hosil qiladi. Davriy sistemadagi 3-chi, 4-chi gruppadagi metallar uglerodli birikmalari metanid hosil qiladi. Masalan, natriy karbid atstelinid quyidagicha yoziladi. Natriy atstelinid. Alyuminiy esa quyidagicha yoziladi. Ushbu birikma metanid tarkibidagi uglerodning oksidlanish darajasi minus 4 bo'ladi. Atsilinit tarkibidagi uglerodning oksidlanish darajasi minus 1 bo'ladi. Birikma tarkibida 2 ta uglerod atomi juftlashgan holatda bo'ladi. Demak, quyidagicha birikma hosil qilar ekan. Uglerod oksidlanish darajasi minus 1 bo'lar ekan atsilinitda. Natriy esa plus 1. Uglerod atomlari 2 ta bo'lganligi uchun minus 2. Natriy ham 2 ta bo'lishi kerak. Tuzilishi quyidagicha. Uglerod uglerod atomiga bog'langan bo'lib, bitta elektron yetmay turibdi. Minus 1, minus 1. Demak, ushbu elektronlarning o'rnini qanday qoplash mumkin? 2 ta natriy atomi bilan bog'lash mumkin, qoplash mumkin. Tuzilishida 2 ta natriy, 2 ta uglerod. Natriy atstelinid quyidagicha yoziladi. Alyuminiy karbidga kelaylik. 4 uglerodning oksidlanish darajasi minus 4 bo'lganligi uchun 3, alyuminiy plus 3 bo'lganligi uchun alyuminiy karbid. Demak, alyuminiy karbid suv bilan ta'sirlashganda metan hosil qiladi. Alyuminiy karbid suv bilan ta'sirlashganda atstilen hosil qiladi. Shuning uchun ham bu karbidning nomi atstilenid, bunisi esa metanid deb nomlangan. İkiga ajratilgan. Kumush ham atstilenid hosil qiladi. Uglerodning oksidlanish darajasi minus 1, minus 1. Kumush plus 2, plus, plus 1, plus 1. İkkalasi o'zaro elektron neytral. Kumush atstilenidi quyidagicha yozilar ekan. Demek bilib oldik. Davriy sistemadagi birinci, ikinci gruppadagi aktiv metallar bir valentliklari, aktiv bo'lgan iki valentliklari atstilenid hosil qilar ekan. Qolgan elementlar alyuminiy, bor, kabi temir, xrom bular metanid hosil qiladi. Metanid bilan atstilenid farqi quyidagicha. Demak, bugun nimalarni ko'rib o'tdik? Anorganik birikmalarning muhim sinflarini ko'rib o'tdik. Bularga gidridlar kirdi. E'tibor bering. Id qo'shimchasi bilan yakunlangan barcha moddalarimizning nomi id qo'shimchasi bilan yakunlangan. Agar moddaning nomi id qo'shimchasi bilan yakunlangan bo'lsa, ushbu modda tarkibiga aksariyat holatlarda ikki xil element kiradi. Metal gidrid. Metal oksid. Id qo'shimchasi demak tarkibiga ikki xil elementni olar ekan. Yana bitta holat bor. Metal
Gidro, bu vodorod qo'shilib qolganda ham it qo'shimchasi qo'shilishi mumkin. Demak, jadvalga qaraydik. Gidritlarga bitta-bitta, har bir sinfga bittadan misol keltiramiz. Kalsiy, gidrit, magniy, nitrid, kaliy, fosfid, kalsiy, arsenid, magniy, silitsid, natriy, stabinid, alyuminiy, karbid, kalsiy, atselenid. Bularning qolgan jadvalga sizlar xuddi shunday moddalarga misollar yozing, jadvalni to'ldiring. Bu sizga uyga vazifasi bo'lyapti va ularning grafigini chizing. Masalan, bittasini magniy nitridini chizib ko'rsatamiz. Demak, uyga vazifa. Xuddi shunday nitridlarga misollar, fosfidlarga misollar yozamiz. Bittasini barchasini grafigini daftarimizga chizamiz. Demak, bizda magniy nitritda 2 ta azot atomi bor, 3 ta magniy atomi bor. 3 ta magniy atomi har bir magniy 2 tadan elektron bersa, bergan elektronlar soni 6 ta bo'ladi. 6 ta elektronni nechta magniy azot atomiga taqsimlash mumkin? 2 ta azot atomiga. Molekulada o'zi 2 ta azot atomi turibdi. Demak, mana 3 ta bog'ni azotga tutashtiramiz. Minus 3 ta elektron oldi. Qolgan 3 ta bog'ni keyingi azot atomiga bog'laymiz. Bu azot atomi ham 3 ta elektron oldi. Tuzilishi shu ko'rinishda ekan. Savol tug'iladi. Kaliy, fosfid anorganik birikmalarning muhim sinfiga kirmadi-ku. Bu kaliy, fosfid kislota qoldig'i bo'lganligi uchun tuzlar sinfiga kiradi. Kalsiy, selenid kirmaydimi anorganik birikmalarning muhim bo'lmagan sinfiga? Yo'q, kirmaydi. Selenid H2Selen vodorod selenid kislotasining qoldig'i bo'lganligi uchun kalsiy selenid tuzlar sinfiga kiradi. Mavzularimizni kuzatib boring. Berilgan vazifalarni bajarib boring. E'tiborlaring uchun rahmat.